Assalomu alaykum. Kanalim mehmonlari Saidoshxonas kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan biz tort tayyorlaymiz. Tortimiz atirgullar bilan bezatilgan tarzda bo'ladi. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring, chunki siz bugun atirgullar yasashni o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ishimizni boshlashdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni eslatib qo'yaman. Video yoqsa bitta like bosishni unutmang. Bismillahirrahmanirrahim deb tortimizni biskvit tayyorlashdan boshlaymiz. Demak, 5ta tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz. Tuxumlarimiz yirik-yirik muzdakkina bo'lishi kerak. Oqini sarig'idan ajratganda sarig'i oqiga qo'shilmasin, shunga ahamiyat bering. 1 chimdim tuz solib, tuxum oqini mikser qilishni boshladim. Mikser qilish jarayonida 1 piyola to'la shakarni oz-ozdan qo'shib mikser qilamiz. Demak, shunda 200 gramcha shakar ketadi bu biskvit uchun. Tuxum sarig'i bu jarayonda xalodingda turib tursin, issiqda qolmasin, shunga ahamiyat bering. Mana bezemiz qattiqqina holatga keldi. Hozir sizga idishda tevratib ko'rsataman. Umuman shaklini o'zgartirmaydi. Qattiqqina. Endi tuxum sarig'iga ishlov beramiz. 100 ml o'simlik moyi solamiz. Undan keyin 120 ml suv solib, uchala mahsulotni yaxshilab mikser qilamiz. Taxminan 2-3 minutcha mikser qilganda mana shunaqangi massa hosil bo'ladi. Yaxshigina ko'pirib chiqadi bu mahsulotlar. Ana endi bu massani bezi ustiga solamiz. Mana bezimiz ustiga solgandan keyin asta-sekinlik bilan aralashtiramiz. Iloji boricha bizimiz o'tirib qolmasin. Men videoni anchagina tezlatganman, shuning uchun bunaqa tezlikda ishlab bo'lmaydi, sekinroq harakat qilishimiz kerak. Mana bizimiz tayyor bo'ldi. Endi quruq mahsulotlarni elakchada o'tkazish uchun tayyorlab olamiz. Demak, 2 piyola to'lar to'lmas un solamiz. Taxminan 250-260 gram atrofida bo'ladi. 60 gram kraxmal, 1 choy qoshig'ida to'la vanilin va 2 choy qoshig'ida to'la razr xiti solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ana endi bu quruq mahsulotlarni bo'lib-bo'lib elakchadan o'tkazib olib xamir qoramiz. Hammasini bir yo'la solib bo'lmaydi, chunki unlarimiz qumo-qumo bo'lib qoladi. Shuning uchun tayyorlab bo'lgan quruq mahsulotlarni 3-4 marotaba bo'lib elakchada o'tkazib olib aralashtirib xamir qoramiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Xuddi mana shunaqangi quyuqlikdagi xamir bo'lishi kerak. Endi uni qolipga joylaymiz. Men pergamentning bumajga to'shamaganman, chunki menda qolmagan ekan. Siz albatta pergament bumajga to'shang qolipni ostiga. Ana shunda biskvitni osti qizarib ketmaydi. Endi bu massani 1-2 marotaba stolga uramiz va 160-170 darajada 40-45 daqiqa oralig'ida pishirib olamiz. Mana biskvitimiz pishib chiqdi. Uni hozir pishganligini cho'p yordamida tekshiramiz. Cho'pimiz quruq chiqsa, demak, biskvitimiz pishgan bo'ladi. Biskvitni to'liq sovutishga qoldiramiz. Boraliqda biz krem tayyorlaymiz. 700 gram qaymoq, 300 gram shakar va 150 ml suvni aralashtirib olib, 1 soatga muzlatkichda muzlatib oldim. Ana undan keyin 5 gram vanilin solib, mikser qilishni boshladim. Bizni kanalni kuzatib yurgan insonlarimiz bo'lsa, biz har doim mana shu uslubda krem tayyorlaymiz. Ana kremga, aniqrog'i qaymoqqa mikseringiz tushishni boshlagandan keyin o'zi kremimiz tayyor holatga, deyarli tayyor holatga keladi. Krem 2 barobar ko'paygandan keyin mana shunaqangi vazdushniy massa hosil bo'lsa, demak, kremimiz tayyor bo'ladi. Mana qaymoq krem holatiga keldi. Mana chiroyli vazdushniy holatga keldi. Ana endi tortni yig'sak bo'ladi. Krem juda ham qattiq holat. Mana biskvitimiz ham to'liq sovdi. Ana endi uni biz qolipdan ko'chirib olamiz. Boya aytgan edim, pergamentni bumajga to'shamayapman deb, mana shuning uchun bizni biskvitimiz osti qizar biroq ketdi. Kuymagan, faqat salgina qizargan. Mana shu hisobiga, shuning uchun albatta pergamentni bumajga to'shash kerak. Tayyor biskvitni teng 3 bo'lakka ajratib olamiz. Mana biskvit bo'laklari tayyor bo'ldi. Endi tortni yig'sak bo'ladi. Karton qog'ozga ozgina krem solamiz, chunki biskvitimiz o'ynab ketmaslik kerak. Ana undan keyin birinchi biskvit qo'yamiz va shirin suv bilan namlantiramiz. Oddiy qaynoq suvga 2 qoshiq shakar solib, sirop holatiga keltirib olganman. Uni sovutgandan keyin biskvitga ishlatamiz. Siroplab olingan biskvit ustiga
bir kısım krem joylaymiz ve yaxshilab tekislab olamiz. Tortlarning orasiga krem ishlatayotganda tayyor kremimizni idishni bir chetidan olib ishlatish kerak. Har yeriga lopatka yoki qoshiq urmaslik kerak. Ana unda krem chirishi mumkin. Mana shu jarayonga ahamiyat bersangiz, kremingiz umuman chirmaydi. Mana endi ikkinchi biskvitni qo'yamiz va uni ham namlantirib olamiz va yana bir qism krem joylaymiz. Va yaxshilab tekislab olib, uchinchi biskvit bo'lagini qo'yamiz. Uchinchi biskvitni men ich tarafidan namlantirib oldim. Mana ko'rib turganingizdek, ana endi uni ham tortimizni ustiga qo'yamiz va bosib yuboramiz qo'limiz bilan, chunki biskvitimiz o'rnashib joylashish kerak. Ana undan keyin tortimizni tepa qismini va yon tomonlarini bir sidra kremlab olamiz. Ja qalin qilib tekislash shart emas, chunki biz hozir tortimizga gullar bilan bezak berib chiqamiz. Mana tortimiz tekislab oldik. Endi olib qo'ygan qaymoqli kremimizga 3-4 tomchi qizil rang qo'shamiz, o'zi maxsus pishiriqlar uchun va uni mikser qilamiz. Mana shunaqangi yulduzcha nasadkasi yordamida gul quyib chiqamiz. Yulduzcha nasadkasini oddiy selofan qopchaga solamiz va uni krem bilan to'lg'azib olamiz va mana shunaqangi gullar quyib chiqamiz. Bu nasadkadan foydalansak, xuddi atirgulga o'xshash shakl paydo bo'ladi. Juda ham chiroyli kombinatsiya bo'ladi. Mana tortimizni yon devor tarafini yaxshilab gullar bilan bezatib oldik. Endi tortimiz yuza qismi uchun maxsus krem tayyorlaymiz. 1 piyola to'la shantik kuniga 1 piyola to'la muzli suv solamiz va ozgina vanil solib mikser qilamiz. Men bu massalarni to'liq o'lchamini albatta yozib qoldiraman. Mikser qilgandan keyin mana shunaqangi qattiq krem tayyor bo'ladi. Endi bu kremdan 2 yoki 3 qoshiqcha olib, bir chetga qo'yib turamiz. Undan keyinchalik foydalanamiz. Qolgan tayyor kremga mana shunaqangi sariq svetdan 3-4 tomchi solib, mikser qilib olamiz. Mikser qilsak, oppoq kremimiz mana shunaqangi sariq, aniqrog'i molochniy svetga kiradi, ya'ni qaymoq svetga. Ana endi bu kremni mana shunaqangi atirgul chiqaradigan nasadkaga solib, gullar chiqarishni boshlaymiz. Mana o'rtoqlar, sizga hozir atirgul yasash jarayonini birin-ketin ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa moslamachaga ozgina krem solasiz va kichkina-kichkina barikchalar chiqazib olasiz. Buni 1-2 marotaba ishlasangiz, o'rganib ketasiz, juda ham oson, lekin rosa qiziqarli jarayon. Sizga bu jarayonni tushunarli bo'lish uchun 3-4 marotaba gul chiqarib ko'rsatishga harakat qilyapman. Bu gullarimiz kichikroq guncha ko'rinishda bo'ladi, shuning uchun juda katta gul yasamaymiz. Bir xil shakldagi gullar bilan tortni bezatishimiz kerak bo'ladi. Eslatib o'taman, bu atirgullarni men shantik kremdan tayyorlayapman, lekin tortimizning yon tomonidagi qizil gullarni oddiy qaymoqli kremdan tayyorladim. Xuddi mana shunaqa qilib tortimizni atirgullar bilan bezatib olamiz. Mana atirgullarimiz tayyor bo'ldi. Endi tortimizni mana shu past qismiga barikchalar qo'yib chiqdim. Qizil rangli. Gullarimiz yanada chiroyli bo'lish uchun qizil rangli atirgullarni ham, bugunchalarni ham yasab oldim, 3-4 dona. Mana och sariq rangli va qip-qizil rangli g'unchalarimiz tayyor bo'ldi. Endi bu gullar uchun biz barglar qo'yib chiqishimiz kerak. Barglarimizni boya olib qo'ygan kremimiz yordamida chiqarib olamiz. Oq rangli kremga 2-3 tomchi yashil svet solib, mikser qilib oldim va mana shunga yashil svetga kirgizib oldim kremni. Undan keyin barg chiqaradigan nasadka yordamida mana shunga barchalar qo'yib chiqamiz. Tortimizni oxirigacha bezatish uchun albatta barikchalar chiqarishimiz kerak bo'ladi. Mana kanalim mehmonlari, tortimiz tayyor bo'ldi. O'ylaymanki, bu tort sizga yoqdi, chunki o'zimga ham rosa yoqdi. Rosa chiroyli, baland, balandligi taxminan 25 cm atrofida bo'ldi. Bu tortni men 3 soatga xolodilnikka qo'yib turdim va ana undan keyin kesmaga ajratib oldim. Tortni kesilishini ko'rdingiz, rosa yumshoq chiqqan, balandligi ham juda ham ajoyib.
ta'mi ham rosa shirin chiqqan. Albatta tayyorlab ko'ring, sizga tavsiya qilaman, umuman afsus qilmaysiz. Kanalim mehmonlari, video sizga yoqgan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Kanalimiz rivojlanishi uchun bu juda ham muhim. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yopib qo'yishni ham unutmang. Hammaga xayr, e'tibor uchun kattakon rahmat, salomat bo'ling.